Voy, hil pishdi. Qo'lim ham biram shirinda. Nimaga buni ta'mi g'alati? Ovqatni ham shunaqa pishiradimi? Voy, nima qilibdi? Nima qo'shib pishirgansa umuman mazasi yo'q. Bozorda eng yaxshi go'shti bilan qimmat ziravorlar solganman. Salatingni ham mazasi yo'q. Qanaqa xotinsan, hech bo'lmasa salatni eplab qila olasanmi? Salatni siz yaxshi ko'rgan restorandan zakaz qilganman. O'zi aytgan suv poveri chet eldan kelgan deb. Birontasini mazasi yaxshi emas. Yig'ishtir. Nimaga? Yig'ishtir dedim. Essiz. Shuncha narsa isrof bo'lar ekanda. Opa, Tog'a! qalasizlar? Ukajon, keldinglar. Voy, bir og'iz aytmabsan-da, ukajon, yaxshiroq ovqat qilib qo'yardim. Ha, xijolat bo'lmang opa. Mashinadagi narsalarni olib kel. Aha, hop. Vau! Qani, olinglar. Bismillah. Hil bo'lib ketdi. Qanday bunday shirin qilib pishirding? Qani salatdan yeb ko'raylik qani? Bismillah. Salatdan buncha mazali. Opa bitta yeb ko'ring-da. Haqiqatda shirin ekan. Chet elda oshpazlar baribir boshqachadan endi pastda nash restorandan zakaz qilib bo'ptimi? Men qarang, boya shu ovqatlarni bemaza, ta'mi yo'q deyatuvdingiz. Qanday bir pasta shirin bo'lib qoldi? Bitta narsani tushundim xotin. Ovqat shirin qiladigan narsa qimmat masalliq, chet elni